Bor maza. O'rnidan berdi qo'yingmi? Tog'a, o'zingiz yurib keyin qani, men Chatagingizni kiying. Odamlar ishongani yo'q mana shunday yurishganingizga. Chatagingizni kiyingda bu yoqqa yurib. Sizni qo'ltiqlab olib yurayotgandi devdi. Ha. Mana yuryapsiz-ku, Xudoga shukr. Ey. Sekin sekin asta hovliga. Yo'q, ancha. Hovliga ham bemalol o'zi chiqyapsizmi? Aylanib yuribdi, ikki kuruq E, aylanib. Xudoga shukr. Ey. Buni qarang. Chiqamiz, nima chiqmaydi. Ammo joy yaxshi joy, o'rmonda sal hali to'liq olgani, to'liq olgani yaxshi bo'lib qoladi. Sekin sekinlik bilan da balzamlarni ichyapsizmi hali ham yana? Ha, to'xtat. To'xtatganingiz yo'qmi balzamlarni? Yo'q, to'xtatish yo'q, umuman ishlayapmiz, Xudoga shukur. Men doim xursandman bu firmadan. Aha. Odam sog'lig'ini tiklaydigan ekan, hujayra o'lgan hujayra tiklanadi deb reklama qo'yapmiz. Ha, yaxshi, yaxshi. Iloyim, ey, sog'ayib keting, tog'ajon. Qo'rqmang. Nasib bo'lsa, bizni safimizga tezroq qo'shiling siz ham endi. Gazini bo'lsa, bu Yo'q, kishi telefon bilan ham aloqa qilyapmiz. Necha kishilarga aytib reklama qilib. Bo'ldi. Siz sog'ayib ketganingiz biz vaqtimiz hozir juda katta mo'jiza ro'y beribdi-da. Tog'a, juda zo'r, ey, haqiqatdan ham, ey. Ko'zim bilan ko'ray deb keldim-da, malakay. Juda zo'r. Ana bo'ldi. Ha.